Bolalarda ko'p kelganda yuziga oq dog'lar tushishi sababi nimada? O'zi oq dog'ni paydo bo'lishi bolalarda yuzida, badanda, terilarida и плюс teri qurishi ham birga keladi bunaqa paytda. Ko'p onajonlar gijadan deb o'ylab kelishadi. Но buni asli sababi nima? Vitamin A ni yetishmasligi, avitaminoz kasali deb aytamiz. Lekin vitamin A ni yetishmasligini ham o'zini uchta sababi bor. Birinchisi, bolani ratsionidan vitamin A tushmaydi. Ya'ni bola xom sabzi, baliq, ko'kat, xuddi vitamin A ga boy mahsulotlarni yemaydi. Shuning uchun bolani mahsulotiga tushmadi vitamin A, organizm to'yinmadi и signal beradi, yuziga dog' beradi. Vitamin A yetishmovchiligi boshlandi, vitamin A ber deb. Ikkinchi sabab, bu опять же hazm yo'llarini yaxshi ishlamasligi. A vitamin A, D3 vitamin deymiz, mana omega 3 deymiz, bular hammasi teriga javobgar. Bular nafaqat teriga, immunitetga ham javobgar vitaminlar hisoblanadi. A bular qanaqa vitaminlar? Kapsulada yog'li vitaminlar. Yog'li vitamin so'rilishi nima kerak? O't kislota shart. A o't kislota o't qopida. O't qopi yaxshi ishlasagina bu vitaminlar so'riladi. Uchinchi sabab taqaladi parazitoz. Aytaylik, bolada vitamin Ani zo'r yediryapti ona, hazm yo'llarini УЗИ puzi qilib, analizlar tekshirdik, биохимический analizlar toza chiqdi, keyingina parazitga o'taman. Parazitoz chiqsa, u ham vitamin Ani yeb qo'yuvchi sabab bo'ladi.